Oyatning davomida Alloh taolo aytayaptiki, kecha va kunduzni aylanib turishi ham mo'jizadir. Mana hozir biz uchun yorug', hali shomda qorong'i bo'ladi, kech kiradi, yana bomdodga turamiz, yana yorug' bo'ladi. Go'yoki o'ylaymizki, bu tabiat hodisasi. G'ayridinlar bilasizlar, shunaqa gap gapiradi. Yer qimirlasa, tabiat hodisasi deydi. Yomg'ir yog'sa, tabiat hodisasi. Hech aytmaydiki, bu Alloh taolaning xohishi bu. Demaydi. Ularning tilida shu. Yer qimirlasa ham tabiat hodisasi, osmondan qush nozil bo'lsa ham bularda hammasi tabiat hodisasi. Lekin musulmon insonning e'tiqodiga ko'ra biror bir ish Alloh taolaning iznisiz, Alloh taolaning irodasiz bo'lmaydi. Nima uchun Alloh taolo kecha va kunduzda aql egalari uchun ibrat bor dedi? Sababini mufassirlarimiz o'rgangan, bugungi olimlarimiz o'rgangan. Qarang, biz hozir kunduzda o'tiribmiz, yerni sharini bir qaysi chekkasida hozir qorong'i, odamlar uxlashyapti. To'g'rimi? Masalan, Amerikada. Ular uyg'onganda biz uxlaymiz. Yer tinimsiz harakatda degan. Shu uchun aytamiz-ku, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga aytiladigan salovat, Alloh taoloning nomini zikr qilish dunyoda daqiq to'xtamaydi. Nima uchun? Biz uxlab yotsak, qayerdadir azon aytilyapti-da. Biz uxlab yotsak, kimlardir namoz o'qiyapti-da. Namoz o'qiyapti ekanki, Allohning nomi zikr qilinyapti. Namoz o'qilyapti ekanki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salovat aytilyapti. Ular o'ylaydiki, zikrdan to'xtadik deb uxlasa, endi biz uyg'onib azon aytamiz bomdodga, namoz o'qiymiz, zikrni boshlaymiz. Alloh taolo kecha va kunduzni doimiy harakat qilib yaratib qo'ydi. Birinchidan, ikkinchidan mufassirlar aytadiki, kechada inson tanasidan o'ziga yarasha moddalar paydo bo'ladi. Bu uxlashlik uchun, har bir a'zomiz taskin topishi uchun Alloh taolo kechani shunday yaratgan. Kunduzni-chi? Kunduzda turar ekanmiz, bizda shunday bir energiya paydo bo'ladiki, uxlaganimizdan keyin kunduzi endi ishlashimiz kerak. Rizq topishimiz kerak, oila bola chaqa deymiz. Shu uchun kechasi uxlamasdan ishlagan inson kunduzi lanj bo'lib qoladi. To'g'rimi? Bir qo'ldan yaxshi ish kelmaydi. Nima uchun? Waja'alna nawmakum subata degan, tanangiz uchun rohat bo'ladi degan uyqu kechada bo'lmagan unda. Shu uchun kechasi uxlamagan inson kunduzi yaxshi ish qila olmaydi. Kalla o'chib qoladi-da. Kunduzi ming uxlang, kechani uyqusini bermaydi. Alloh taolo kechada o'ziga bir rohatni berdi, kunduzda o'ziga bir rohatni berdi. Shu uchun ham Alloh taolo aytayaptiki, ey bandalarim, men yaratib qo'ygan kecha va kunduzni ham bir tafakkur qilinglar-da, meni borligimni bilinglar deb go'yoki oyatda ishora qiladi dedilar.